farzlar eng yomon xunuk umuman bizim millatimizga, bizim musulmonchiligimizga, qadriyatlarimizga umuman yarashmaydigan ishlarimizdan yana bittasi. O'zim 3 marta guvohi bo'ldim xolos, balki batta o'tirganlar 300 marta guvohi bo'lgandir sizlar. Shu menimcha butun avlodi shu o'zbek, musulmon bo'lgan, 50ga kirib bormagan ayollarimizni aroq ichib o'tirganligini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Azizlar, ayol deganda biz onani tushunamiz. Eng dunyoda eng qadri baland shaxsni tushunamiz. Ashiruhunna bil ma'ruf. Ayollaring bilan chiroyli muomalada bo'linglar, Xudo bizga buyurgan. Xotiniga qo'pol muomala qiladigan, xotinini mensimaydigan, xotinini doim qiynab zulm qiladigan erkak Rasulullohning ummati bo'lmaydi. Endi shunday nozik xilqat egasi bo'lgan onalarimiz o'sha ayollarni bo'pti bo'lmadi deganda bitta farzandi bor-da, bo'lmasa 5tadan farzandi bor. 4ta 5ta farzandi bor. Tasavvur qiling. Aroq ichadigan ayol bizga kimni tarbiya qilib beradi, ayting mana. Tasavvur qiling, ona nima bo'lgan taqdirda ham tentrali biri olib kirib qo'yadigan darajada bo'lmagan taqdirda ham uni ichtida nima bo'lgan taqdirda ham hali shirakayib deydimi, nima deydi? Hech bo'lmasa shunchalik bo'ladimi? Aroq ichgan ona bolasiga shu ishni qilmasdi, gapiradi deb o'ylaysizmi? Azizlar, shuning uchun biz bekorga Rasululloh alayhi assalom bizni zimmamizga juda katta eng nozik mas'uliyat yuklab qo'ydilar. Er ota qiyomat kunida erligidan, otaligidan so'raladi. Alloh bizni farzandlarimizni uchastkasidan so'ramaydi. Chekini bitqizib berganmisan, uyini bitqizib, tomini yopib berganmisan demaydi. Xudoyini tanitganmisan? Payg'ambaringni tanitganmisan? Halol haromni farqiga borishni o'rgatganmisan? Ta'limini berganmisan? Hunarini o'rgatganmisan? Muomalani o'rgatganmisan? Eng asosiy insonni dunyo va oxiratini obod bo'lishiga sabab bo'ladigan tarbiyalar haqida so'raydi. Agar o'sha tarbiyani biz bugun bermadikmi, bugungi mavzuyimiz bo'lgan bolamiz kim bo'ladi? Alkash bo'ladi. Giyohvon bo'ladi. Sog'lom ota-onadan sog'lom farzand degan meditsinani g'oya bir gapi bor, shiori bor. Ota-ona sog'lom bo'lsa, keyin farzand sog'lom bo'ladi. Dinimiz Islom tepada aytdik, insonning sog'lig'ini, aqlini, jonini, qonini, molini din himoya qiladi. Shuning uchun xuddi shu hozirgi aytilgan narsalarni jonimizga nima zarar? Alloh harom qilib qo'ydi. Nima zarar jonimizga? Qima shunindir. Soliqqa nima zarar? Harom, hammasi harom. Siz meni, men sizni qonimizni to'kishga haqqimiz yo'q. Siz meni, men sizni bir-birimizni mol-mulkimizni noto'g'ri yo'l bilan o'zlashtirishga haqqimiz yo'qmiz. Hatto o'zimizni o'ldirishga ham haqqimiz yo'q. Ana dinimiz Islomdi. Siz bilan menga o'rgatgan ta'limoti mashu bo'ladi. Hatto shu darajada ta'lim beradiki, seni oyog'ingni u bosib olyapti, undan uzr so'ra deydi. Uzr, ayog'isiga ayog'im qo'yilib qopti deng. Musulmon shunaqa bo'ladi. Hozir ko'chada-chi, yelkasi bir-biriga tegib ketsin-chi, urushroq bo'lashdan urush chiqaradi. Yelkasi bir-biriga tegib ketsa, tamom. U ham men deydi, bu ham men deydi. Yo'q. Din unaqa demaydi, Islom unaqa demaydi. Unda 100% ayib. Uzr aka deb ketaver deydi. Bekorga bobolarimiz aytmagan. Otangni o'ldirganga onangni ber deb. Bu nima degani? Bu tubi tagida, bu gapni tagida faqat yaxshilik yotadi xolos.